mana o'sha askarlar, pul keltiruvchi askarlar hammasi xuddi mana shu yerda. Biz hozir Qo'qonga kelganmiz, ya'ni Mahsulxon akamizning xonadonlariga. Mahsulxon akamiz o'zlari 8 oy oldin 700 dollarlik Kaliforniya qizilyog'im cholchanglarini olganlar. Hozirgi kunga kelib 800, ya'ni 700-800 dollar 40 ming dollarga aylangan. Qanday desizlarmi, ya'ni Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari yuzlab, minglab darajada juda ham tez ko'payishini hisobiga serdaromadli bizneslar turiga kiradi. Olganlaridan keyin 2,5 ming dollarlik chuvalchang sotganlar, 8 oy davomida qolgan 300 kvadrati uje foydaga qolgan. 700 dollarlik Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari o'sha paytda 4 kvadrat bo'lgan, hozir kunga kelib 300 kvadratga juda ko'payib ketgan. Ya'ni kimda kim biznes qilmoqchi bo'lsa, bemalol ekranda telefon